Eslash. Yashayapmiz umrni yaxshimi yomon. Ko'rib boraverar inson bosh bo'lsa omon. Gohi savollardan qiynalar vijdon. Seni qanday eslar izingdagilar? Yaxshi hislatingni yomonga yo'yib, yaxshilik qilsak ham qo'yishar kulib, ba'zan loy chaplashar ko'zingni o'yib. Seni qanday eslar izingdagilar? Haqiqatni sira aytolmay dangal, kutib turasan-da kelishini gal. Seni yolg'onlarga ko'mishar darhol. Seni qanday eslar izingdagilar? Soddasan, soddasan yashaysan mudom ishonib. Kimlardan quvonib, kimlarga yonib. Sendan ketishadi, sendan ketishadi bir zumda tonib. Seni qanday eslar izingdagilar? Ey inson, o'ksima, ranjima mayli. Hammamiz insonmiz Alloh tufayli. Yashagin, yashagin, sevingin, sevilgin layli. Seni qanday eslar izingdagilar? Hayotdan o'rgandim juda ko'p narsa. Umr ham o'tmoqda qarang bir pasda. Omonat jonimiz arang qafasda. Seni qanday eslar izingdagilar? Qanday eslashadi o'zlari bilar. Hali ko'p xatolar vijdonni qiynar. Qo'llarimiz ular boshlarin silar. Sog' omon bo'lsin izimizdagilar. Seni qanday eslar izingdagilar? Baxt iqbolli bo'lsin izingdagilar.